Ke. Boya qilish kerak edi, uka. Men shu ishga qo'l urmasdan oldin qilishingiz kerak edi. Endi men qildim, qo'yib ber. Bu sunnatni shunday go'zal ishni o'zim qilib olay. O'tir joyingga, gap bor. Ustoz, qaytarmang. Joyingga o'tirgin. Ukalarim, man doim aytaman. Uyda idish yuvuqsiz qolib ketsa, barakani qochiradi. Bu bir. Uyingda idish yuvuqsiz qolib ketyapti. To'g'ri, u ayollarni, xotiningni, ayollar, kelinlarni qiladigan ishi bu. Lekin kelinlar nima bilandir band, bola bilan band. Lekin nimadir ish bilan band. 2 soatsiz yuvilmay qolib ketishi mumkin idish. Lekin 2 soatdan keyin yuviladi baribir. Qiladi ayollarimiz. Lekin 2 soat yuvuqsiz idish qolib ketishga 2 soatga rozi bo'lasizlarmi, ukalar? Yuvuqsiz holat bo'lishiga agar ham manbas xotinim qiladi yoki ana kelinlar qiladi deb tashlab ketadigan bo'lsang, 2 soat yuvuqsizlikka rozi bo'ladigan bo'lsanglar, ukalar, bir hamiyatinglarni tekshirib qo'yinglar. 2 soat yuvuqsizlikka rozi bo'lgan odam 2 soatdan oshiq boshqa narsalarga ham rozi bo'ladi. Mana bu hamiyat shuni позволять qiladigan bo'lib qoladi, ukalar. Bu idish yuvish, ha, vaqti yo'qdir, bolaga qarayapti, unga qarayapti. Yuvib qo'y, sunnat bo'ladi. Rasulullohdek zot sollallohu alayhi vasallam oila ishiga qarashganlar. Ro'za olishgan, uy supurish deysanmi, yer yig'ishtirish deysanmi, kir yuvish deysanmi, idish yuvish. Uyda idish yuvdingmi, uyingda supurdingmi, nima qilgan bo'lsang, sunnat qilibsan, ibodat qilibsan, ukalar. Yana bitta narsa.